Tayyormisiz? Bor. Assalomu alaykum hamma yurtdoshlarimizga, judayam go'zal bayramimiz, Ramazon hayiti hammaga muborak bo'lsin. Qilingan duolar ijobat bo'lsin, ibodatlar qabul bo'lsin, gunohlar mag'firat bo'lsin. Rahmat, rahmat. Hammani kayfiyati bayramona. Toshkentda hamma bir birini hayit bilan tabriklab, judayam go'zal o'tyapti kunimiz. Quyosh ham tabriklaganday charaqlab turibdi. Hammaga o'zimizga tilagan yaxshiliklarni hammasini sizlarga ham tilaymiz. Подписчик larimiz, do'stlarimiz, bizni tanigan, bilganlar va barcha yurtdoshlarimizga hayit ayyomi muborak bo'lsin deymiz. Yanagi yil Ramazonga bizni ko'rib turgan hammamiz birgalikda yetish nasib qilsin, ko'payishgan holda, nevaralar bilan ko'payishgan holda yetish nasib qilsin. Assalomu alaykum rahmatullohi Nasib barakatuh. bo'lsa, yaxshi yaxshi yutuqlar bilan yetish nasib qilsin. Yana bir bor Ramozoningiz muborak bo'lsin, aziz do'stlar. Sog' bo'ling.